Istalvalarımız evvelin kota gelip bana asla balı önüşken durgumaz. Şunu tercih koyduğunuz zaman neçik gradisi. Bunda mablağ tuğluk şu şerbet magistral kanallar tam ondan acilatılıp şu yıl tamırlanışı lazım. Kısa tanışı ve tamamlarında ne işlerden bulalım? Bana şu kadar da yükledim işte böyle olmuş. Böyle ki fakat bizimki hazır o kısa kolu yaptı da. Rasmiy saytimiz sahifalarida deyarli barcha sohalardagi muammolarni yoritib boramiz. Ammo ta'lim, yoshlar tarbiyasi masalasi haqida so'z yuritganda boshqa gap so'zni ortga surib qo'ygimiz keladi. Negaki o'quvchilar farzandlar taqdiriga e'tiborsizlikning jabrini kun kelib o'zimiz tortishga majburligimiz inkor etib bo'lmaydigan haqiqat hisoblanadi. Qiziroq tumanidagi Gilambob mahallasida yashovchi fuqarolardan shu mahallada joylashgan 38-chi maktab binosining talabga javob bermasligi, 80 o'rinli binoda 276 nafar o'quvchi ikki smenada hattoki bir partada 4tadan o'tirib ta'lim olishayotgani, bu ham yetmaganidek o'qituvchilar uchun xona yo'qligi, ota-onalar farzandlari uchun qishki sport zali mavjud emasligi haqida murojaat yo'llashib, ijodiy jamoamiz bilan mazkur maktabda bo'lganimizda aholining iddaolari o'z tasdig'ini topdi. Normativ bo'yicha doska bilan o'qituvchining o'quvchining tasdagi masofa 1.80 bo'lishi kerak. 1 metrga 80 santimetr bo'lishi kerak. Hozir ko'rib turibsiz, qisqa mana shu yerda. Xonalarda nechta bola o'qigan? Mana shu xonada 25 ta bacha o'qiydi. Mana bu yerda kim bo'ladi? 4 ta o'tiradi. Go'yo o'quvchilarda 4 ta o'tiradi. Iloji yo'q. Biz muammo yechimi bilan qiziqib, hududiy rahbarlarga murojaat qildik. Prezidentimiz Shavkat Mirziyoyevning Surxondaryo viloyatiga joriy yilning 1-2 iyun kunlari tashrifi davomida xalq ta'limiga ham juda katta e'tibor qaratdilar. Ta'lim sohasida juda tub islohotlar amalga oshirildi. Jumladan Qiziriq tumanidagi 38-chi sonli maktabimizda ham o'sha prezidentimizning katta sa'y-harakatlari bilan qo'shimcha bino qurilish uchun hozirgi vaqtda 1 milliard 300 million so'm mablag' ajratildi. Yaqin kunlar ichida mana tenderlar o'tkaziladi va 2 oy muddatda, qisqa muddatda qo'shimcha bino foydalanishga topshirilishi ko'zda tutilgan. Qiziriq tumani bo'yicha yana nechta maktab rekonstruksiyaga tushgan, qayta ta'mirlashga yoki joriy ta'mirlashga, yangitdan qurilishga? Qiziriq tumanida shu prezidentimiz tashriflaridan so'ng 38-chi maktabdagi qo'shimcha binodan tashqari 9-chi ixtisoslashtirilgan maktabimizga 2 milliard 640 million so'mlik qo'shimcha yotoqxona hamda faollar zali taklifi u ham o'z isbotini topdi. Yaqin orada ular ham qurilishga tender asosida ishga tushadi. Hamda 36-chi sonli maktabimizda ham qo'shimcha bino tushib, unga ham 120 o'rinli 1 milliard 340 million so'mlik mablag' ajratildi. Maktabga qo'shimcha bino barpo etilishiga budjet mablag'laridan 1 milliard 350 million so'm ajratilganligi hamda boshlanajak o'quv yilida gilamboblik bolalar yangi binoda tahsil olishlari mumkinligini eshitib, to'g'risi xursand bo'ldik. Mana shu maktabda 30 yildan beri xizmat qilib kelyapmiz. Qancha yoshlarni tarbiyalab, tayyorlagan yoshlarimiz viloyat boshqarmalarda ishlayapti, Toshkent shahrlarida ishlayapti, ichki ishlar sohasida ishlayapti, prokuratura sohasida ishlayapti. Mana shu maktabimizda 6 sinf o'quvchisi Jo'rayeva Muattar qizimiz o'tgan yili, oldingi yillar davomida, 3 yil davomida Singapur, Malayziya, Indoneziya kabi Osiyo davlatlariga borib, chempion bo'lib qaytib kelgan qizimiz bor. Undan tashqari ham ingliz tili yo'nalishi bo'yicha respublika bosqichiga chiqqan viloyatda birinchi o'rinda olgan o'quvchimiz bor. Mana 9 sinf o'quvchisi Iskandarov Abdulxayr o'quvchimiz. Bunda o'quvchilarni ko'proq aytishimiz mumkin. Sport sohasida mana aziz muhtaram prezidentimizning 5 ta muhim tashabbusi yo'nalishi bo'yicha san'at yo'nalishi, adabiyot yo'nalishi bo'yicha o'quvchilarimiz faxrli o'rinlarni egallab kelyapti. Muammolar masalalarini ko'targanmiz respublikaga, aynan xalq ta'limi vaziri Sherzod Shermatovga murojaat qilganmiz mahallamiz nomidan. Maktabimiz 30 yildan beri kontingenti ko'payib, o'quvchilar soni oshganligi munosabati bilan qo'shimcha binoga muhtoj bo'lganligi uchun biz mana shu qo'shimcha binoni tezroq qurilishini, sport zal bo'lishini, ya'ni anjumanlar o'tkazish uchun binoning ichida faollar zalini bo'lishini
iltimos qilamiz. Chunki hozirgi yoshlarga sharoit yaratib berilyapti, imkoniyat yaratib berilyapti, imkoniyatdan oqilona va to'g'ri foydalanadi degan umiddaman. Shu yerda ishlaydigan 38 ta maktab pedagoglari ham har birtasining yo'nalishi bo'yicha o'zining o'rinlari bor. Biz kuni kecha mana shu yangilikni eshitib, maktabimiz jamoasi, mahallamiz tomonidan ancha xursand bo'ldik. Sababi muhtaram prezidentimiz Shavkat Mirziyoyevimiz Surxondaryo viloyatiga birinchi, ikkinchi kunlar tashrifida mana shu xalq ta'limida bo'ladigan muammolar ham o'z yechimini topdi deb o'ylayman. Sababi 200 milliarddan oshiqroq mablag'ni mana shu aynan xalq ta'limiga yo'naltirilayotgani biz pedagoglarni quvontiradi. Albatta shijoat bilan, matonat bilan, kasbimizga sadoqat bilan xizmat qilamiz. Mana shu yerda o'qiydigan yosh avlodlar hech qachon kam bo'lmaydi. Hech qachon noto'g'ri yo'lga kirmaydi. Sababi bu yerda yetarlicha ustozlar bor, o'sha ustozlarning o'g'itlari bor. Xuddi shunday mahalla ahli elektr energiya ta'minotiga oid kamchiliklar yuzasidan ham murojaat qilishgandi. Ular tortilgan simlarning eskirganligi, ba'zi joylarda esa elektr simlarining bir-biriga qo'shilishib qolishi oqibatida ko'ngilsiz oqibatlar kelib chiqayotgani, tayanch ustunlarning aholi yashash uylari yaqinida o'rnatilganiyu, ularning joyini almashtirish kerakligini bildirdilar. Tuman elektr tarmoqlari korxonasi rahbari Shuhrat Mahmudovning ta'kidlashicha, o'tgan yili noyabr oyida mazkur mahallada uzunligi 2700 metr bo'lgan AC35 markali elektr simlari eskisiga almashtirilishi dasturga kiritilgan. Lekin negadir hanuzgacha ushbu simlar tuman elektr tarmoqlariga yetib kelmagan. Yangi markadagi elektr simlari tuman elektr tarmoqlariga ajratilib berilishi bilanoq mazkur mahalladagi barcha eskirgan elektr simlari yangisiga almashtiriladi. Lekin tayanch ustunlarining boshqa yerga ko'chirilishi mantiqqa to'g'ri kelmaydi, chunki ushbu tayanch ustunlari fuqarolar imoratlari qurilmasdan oldin loyihalashtirilgan. Hozirda fuqarolarning tayanch ustunlarining yonginasidan qurilgan imoratlari texnik tarafdan noqonuniy hisoblanadi, deydi biz bilan suhbatda tuman elektr tarmoqlari korxonasi rahbari. Elektr qishloqda yashaymiz. Qarang, 3-4 istilvolarimiz avariyali holatga kelib, mana ostida balon o'ynashga ham shunday tarzda ko'rdingizmi? Nechi gradus edi buni siz tushunasiz uni. Odam qarang, tushunmaydi ham gradusga. Simlar uzilib, bir xil bir-biriga tegib, juda og'ir pulajinada turibmiz. Bir yomg'irlarda ketib, bir shoxa bilan ko'tarib, hali mana yigit ko'rib qoldi, yigitbacha borib, tushunib olgansizmi? Shunday ko'rdingiz. Mana bu 20 kunlar ichida bo'lmay rosa bo'ldi. Mana yomg'ir ketishi bilan istilvolarni to'g'rilaymiz. Texnikamiz bor, qilamiz yilbada. Lekin faqat bizniki hozir og'izda qolyapti-da. Olib aytishga ham uyaladi. Bir hokimga chaqir desa ham, "Ah, deydi, bu sizlar yurib turasiz" deydi. 2700 metr liniya tortamiz deganmiz. Shu simni kutib turibmiz. Keladi, sim. Bundan keyin sim olib turamiz. Tortingizlarga bo'laklarga bitta tarmoqni qo'yib beramiz. Ha, yo'q, qilinglar. Mahallaning ichki yo'llariga tosh va shag'al yotqizilib ta'mirlanganligi quvonarli hol albatta. Bundan katta-yu kichik birdek mamnun. Ammo Gilambobning chekka hududidan maktabga qatnovchi o'quvchilar, mahalla markaziga boruvchi yosh o'qarilar yo'lning notekisligi, yog'ingarchilik va qishning qirovli kunlarida qariyb 1600 metr masofani loy va ko'lmaklardan kechib o'tishlarini ta'kidlashdi. Shu o'rinda savol tug'iladi. Xo'sh, nega Gilambobning shuncha ichki yo'llari ta'mirlanib, 1600 metr qismi ta'mirlanmasdan qoldi? Mana hozirgi fuqaramizning murojaati bo'yicha yo'lni kib o'rganganimizda bu yo'l asli Sherobod magistral kanallar balansidagi yo'l bo'lib, inspektor yo'li bu nazorat qiluvchi yo'lda kanallarni nazorat qilish uchun ajratilgan yo'l. Bunga mablag' to'liq shu Sherobod magistral kanallar tomonidan ajratilib, shu yo'l ta'mirlanishi lozim. Endi hozirgi paytda biz fuqarolarimizning murojaati shu mahallani rozilchiligini, el xalqni rozilligini olish uchun prezidentimizning hozirgi olib borayotgan siyosatini amalga olib, buni asosan endi hashar yo'li bilanmi yo shu Amusurxon irrigatsiya tizimlari boshqarma havza boshqarmasi tomonidanmi kelib o'rganib, ular bilan birga hamjihat bo'lib bu yo'lni ta'mirlashni rejalashtirish niyatidamiz. Shunga xat chiqarib, shu bo'yicha ish olib boramiz. Shu mahallalarni boshidan kirib ko'rganimizda yo'llarni ko'rdik. Hammasi talab darajasida imkon qadar ta'mirlab berilgan. Lekin mana shu yo'l boshidan oxirigacha nech metr deb o'ylaysiz? Endi bu yo'l asosan juda ko'p. Bu yerda shu Gilambob qismida hozir bizda qolyapti 1 km 600mi qismi qolyapti. Narg tomonda 3 km'ni ta'mirlab berdik. Gilambob narg tomonda shu yo'lning inspektor yo'lining 3 km'ni hashar yo'l bilan ta'mirlab berdik. Bu yerda ham yana 1 km'dan oshiqroq qismni ta'mirladik. Faqat shu yerda 1 km 600 yaqin qismi qolyapti-da. Buni ham shu hashar yo'li bilanmi, shu
özür rahbarlar kelishgan holda. Ha, shular bilan kelishib birgalikda ta'mirlab berishni rejalashtiramiz. Hokimlikdan so'raymiz, ozroq yoqilg'i qilib bersa bizga hashar yo'li bilan, keyin ularni albatta ularni rozilchini olishimiz kerak, chunki ularni balansidagi ularni qaramog'idagi yo'l bo'lgani uchun ulardan rozi, agar ularni haqiqatdan hozir iloji bo'lmasa, mablag'i bo'lmasa, biz hokimiyat tomonidan yoqilg'isini olib bersa ta'mirlash rejasini o'ylab ko'rib chiqamiz da, hokimdan kelishgan holda. Tuman yo'llardan foydalanish unitar korxonasi direktorining so'zlaridan ma'lum bo'ldiki, ushbu yo'l ham yaqin kunlarda tekislanib, qayta ta'mirlanadi. Demak, gap endi mutasaddilarning hafsalasi va mas'uliyatni his qilishiga bog'liq ekan. Yakunda esa bizga hamrohlik qilgan, muammolar yechimini izlashda yaqindan ko'mak bergan Qiziriq tuman hokimligi va tuman mutasaddilariga minnatdorchilik bildiramiz. Ular bilan yaqin orada Gilanbobda yana uchrashishdan umidvormiz.